iqtisodiy erkinlikka chiqish yo'limizda mana programma bo'yicha ketyapmiz. Hozir biz odamdan yaxshi taassurot qoldirish bobidagi nolimaslik bo'limiga keldik. Ahamiyat berganmisizlar, mana necha yildan beri meni tanisanglar, mana 8 yil, 5 yil, 4 yil biron marta shaxsiy hayotimdan shikoyat qilmayman. Men qiynalyapman, puldan qiynaldim, sog'lig'imdan qiynaldim, qornim to'ymayapti, kambag'alman yoki biron bir narsadan shikoyat qilmayman. Ahamiyat berasizlarmi? Yaxshi taassurot qoldirish uchun odam hech qachon nolish kerak emas. Na bir yaqin do'stlaringizga, na bir yangi jamoaga, na bir borgan joyingizga, umuman sizdan hayotdan nolish chiqmasin. Mana misol uchun xudoylarda yig'inlarda o'tirib qolsa odamlar noliydi. Oyligim kam deydi. 20 yildan beri ishlayman, atigi 300 ming so'mga ko'tardi oyligimni, yo hayotdan nolaveradi. Bu nolish ularning hayotiy yashash obrazi. Ya'ni muvaffaqiyatsiz odamlar, luzerlar nolish bilan o'zini ovutadi. Vaholanki uni hech kim zo'rlamadi. 20 yil o'sha davlat ishida ishlagan deb zo'rlamadi. O'zi ishladi. Va u tabiiyki loyiq shu narsaga. Har bir insonda imkoniyat bor. Biron bir kasb o'rganib turib, 3 yil shunga vaqt ajratib, 3 yildan keyin iqtisodiy erkin bo'lish imkoniyati hamma insonda bor. Xoh davlat ishida ishlang, xoh qurilishda ishlang, xoh biron bir joyda ishlang, siz uyga kelganingizda har kuni 3 soat kechqurun sizning vaqtingiz bor. O'zingizni shaxsiy rivojlantirish uchun. Hech qachon nolimang. Mana Facebookda odamlar kapelnitsa bilan rasm qo'yishadi, erkaklar. Ho'kiz erkaklar kalvatga yotib olib kapelnitsa qo'yadi. Birodarlar, duo qilinglar, ozgina mazamiz bo'lmayapti deb yozib qo'yadi. Xuddi o'lim to'shagida yotibdi-ku, bo'ldi, uje joni chiqyapti, g'arg'ara kelgandek tomog'iga. Erkak bo'lsangchi deyman. Sahobalar belida qilichi bilan bo'lgan janglarda qo'li uzilib ketsa, qo'lini o'sha latta bilan boylab turib, ikkinchi qo'li bilan jangga kirib ketgan. Oyog'ini uzib tashlasa, cho'loqlanib jangga kirib ketgan. Bizda kapelnitsa qo'yishadi, ya'ni nima bo'ladi? Xola so'rasangiz, gripp bo'ladi. Subhanalloh. Gripp bu 6 kunda o'tib ketadigan narsa. Dori ichasizmi, ichmaysizmi, 6 kun davom etadi, o'tib ketadi. Erkak kishi duo qilinglar. Ozgina mazamiz yo'q. Bu zaif odamlarning anaqasi, odati. Ya'ni bu erkaklar zaif va o'ta yumshoq hayot kechirgan va hayotida qiynalmagan odamlar mana shunaqa bo'lib qoladi. Tushunasizmi? Sal narsaga duo qilinglar. Hadeb duo so'rayverish kerak emas Facebookda. Tavhid qayerga ketadi? Allohni iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in qayerga ketadi? Sendangina so'raymiz, sendangina najot kutamiz degani qayerga ketadi? So'rang, mana yotgan joyingizda tahorat oling, tahorat olishga qodir bo'lmasangiz, tayammum qilib qo'lingizni osmonga ko'tarib so'rang, "Ya Robbiy, menga yengillik ber" deb so'rang. Nima qilasiz? Butun Facebook odamlardan duo so'rab, o'zingizni anaqangizni sarflab. Qachon odamlardan duo so'raladi? O'lim to'shagida yotgan bo'lsangiz, aytasiz, "Mendan biron bir yomon ishlar o'tgan bo'lsa kechiringlar, men ketyapman, rozi bo'linglar, duo qilinglar" deyishingiz mumkin. O'lim to'shagida bo'lsangiz. Mayli, bu temani yopdi. Mana hozir ertadan boshlab trading bo'yicha kursimiz boshlanyapti. 10 ta odamdan 3 tasi erkaklar mana bunaqa yozyapti. Men qiynalganman, pulim yo'q, kambag'alman, hech narsaga qodir emasman, yordam bering Miraz aka. Kompyuterga ham pulim yo'q, kursga ham pulim yo'q deydi. Men talabalik vaqtimda endi 3-yilga kirganimda maktab bitirib, Tizikovka bozoriga chiqib eski kitoblar sotardim. Har shanba, yakshanba o'sha vokzal tarafda, Tizikovda, Toshkentda ashqal bozor bo'ladi. Hozirgi Yangiobod bozori. Uyimda eski kitoblarim bo'ladi. Yuni texnik degan kitoblar, Yuni xudojnik va hokazo shunaqalar olib chiqib sotardim. Hech narsa sotilmas edi. Kun bo'yi turardim. Oxiri bir o'sha yerda ichgan kompotimni ham pulini oqlamasdan yo'lkiramni sarflab qaytib kelardim. Lekin hayotda hech qachon men qiynalganman, hech narsaga pul yetkiza olmayapman, voydot yordam beringlar, voydot men zaif erkakman, voydot menga yordam kerak deb e'lon qilmaganman. Ya'ni gap men to'g'rimda ketayotgani yo'q. O'zi mavzu boshqa narsa edi. Mavzu hech qachon o'zingizni zaif qilib ko'rsatmang jamiyatga.
Bu sizga yaxshi bo'ladi. Allohning huzurida ham yaxshi bo'ladi. Sababi siz Allohning huzurida faqat Allohdan so'raydigan bandaga aylanib qolasiz. Faqat Allohdan so'raysiz. Gugurt kerak bo'lsa ham, botinka olish kerak bo'lsa ham, kurtka olish kerak bo'lsa ham, mashina olish kerak bo'lsa ham, xotin olish kerak bo'lsa ham, uy olish kerak bo'lsa ham, faqat Allohning o'zidangina so'rashi tabiatingizga singib ketadi. Ikkinchidan, nolimaydigan odam kuchli, irodali bo'lib ko'rinadi. Mana videolarimni qarang, ani bombalar portlab turganda ham aytaman, mana shunaqa vaqt namoz o'qisa, bir boshqacha bo'lsa kerak edi, yuzimda tabassum turadi, va dang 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 bang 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 bo'lib turganda ham. Ko'ryapsizmi? Men o'zimga ep ko'rmayman nolish hayotdan. Qiynalganman, pul kerak vaqtlar bo'ldi. Mana qamoqdaligimda qimmat advokatlar yollangan, ularga pul topish kerak edi. Sudlarga pul to'lash kerak, pulga ehtiyoj bo'ldi. Lekin o'shanda ham voydahot Facebookdoshlar yordam beringlar deb chiqqanim yo'q-ku. Sabablari shu, sababi kechasi namozga turib Allohdan so'raysiz. Razzoq deb qo'yibdi-ku Alloh o'zining nomini. Rizq beruvchi. Alloh rizq kamayib qolmaydi sizga rizq berishda. Aytayotgan narsam, sizni tanigan odamlar sizni noliganingizni hech qachon eshitmasin. Bu sizga yaxshi bo'ladi va yangi tanishgan jamoangizda, kollektivingizda siz yaxshi taassurot qoldirasiz. Kuchli, irodali, ushlaganini uzadigan, oldinga qarab intiladigan odamni taassurotida bo'lasiz boshqalarga nisbatan. Bu narsa sun'iy qilinmaydi. O'zingizda shu narsani shakllantirsangiz, ya'ni ichingiz bilan tashqingiz bir xil bo'ladi. Haqiqatda shunaqa odam bo'lsangiz. Misol uchun bir xillar xotiniga dardini aytadi. Onasi mana shunaqa ishkal bo'lyapti, siqilib ketdim, yashagim kelmay qoldi, u yoq bu yoq deydi. Ayoli ham qarasa, eri zaif. Zaif inson. Deydi-da. Chunki oilada ayol kishi kuchli emas, erkak kishi kuchli bo'lishi kerak-ku. Qachon ayoliga o'zini dardini aytsa bo'ladi? Qachonki u muammoni siz hal qilib bo'lgan bo'lsangiz. O'shanda aytsangiz bo'ladi. Oradan 3 oy o'tibmi, 2 oy o'tibmi, ana unda shunaqa og'ir ishkal bo'luvdi. Alloh menga sabr berdi, o'tdim, men buni hal qildim. Siz ayolingiz siz bilan faxrlanadi. Birinchidan siz uni hayotini buzmadingiz. Bezovtalantirmadingiz o'zingizning muammolaringizni gapirib. Ikkinchidan siz muammoni hal qilganingiz bilan siz ayolingizni oldida hurmatga sazovorsizki, kuchli erkak, meni erim kuchli edi. Uning uchun shart emas zalga borgan bo'lishingiz yoki bitsipslaringiz baland bo'lishi yoki karatist bo'lishingiz yoki dzyudochi bo'lishingiz shart emas. Iroda kuchli bo'lsa yoki kuchli bo'lmasangiz, kuchli odamlarga taqlid qiling. Men misol uchun jasur odam emasman hayotda, lekin jasur odamlarga taqlid qilishga harakat qilaman. Ayniqsa siyosiy maqolalar yozayotganda, tanqidiy maqolalar yozayotganda jasur bo'lib ketib qolaman. Vaholanki mendan butun boshli ikkita organizatsiya qo'rqadi. Ichki ishlar va davlat xavfsizlik xizmati qo'rqadi. Kabinetiga rasmlarimni ilib tashlaganda, ya'ni katta dunyodagi anaqa jinoyatchini qidirayotgandi va har bir maqolalarimni, postlarimni, videolarimni mana qilib kuzatib o'tishadi. Qayerdan bundan nuqson topsak ekan, qayerdan buni deylasiga yana yangi narsa yozsa ekan. Mendan qo'rqadi. Tasavvur qiling, men bittagina odam ikkita organizatsiyani o'ynatolmayman. Ketimdan poylab yurishadi. Qayerda yuribdi bu? Qaysi shaharda? Nima video chiqardi ekan? Nima deb bizani tanqid qildi ekan? Nima qilib bizning sirlarimizni ochdi ekan? Vaholanki men jasur, pahlavon botir odam emasman, lekin harakat qilaman o'shanaqa insonlarga, havas qilaman, jasur insonlarga, mard insonlarga, mana Sanjar Xo'jaga o'xshagan odamlarga havosim keladi yoki mana ingliz tilidan dars beradi. Ismoil ustoz Eshinni xulqiga, tartibli bo'lishiga, darslarga mustahkam bo'lishiga havosim keladi. Taqlid qilish xohlayman. Xo'p, biz o'tib kelgan mavzulardan borgan joyingizga tabassum qiling. Pozitiv gaplar gapirishga harakat qiling. Akkuratni kiyib oling. Go'dingizni tik tuting. Ko'rishganda qo'lni mahkam ushlang va nolimang. Hech qachon nolimang. Yo'q, shu kungacha noligan odam erkak bo'lsangiz, bundan buyog'iga hech qachon nolimang. Kelajakda. Ayol kishi bo'lsangiz ham, erkak kishi bo'lsangiz ham. Mana ba'zida
birodarlar men bilan anaqaga chiqadi, gaplashaylik, iymonlashaylik deydi. Gap so'zini eshitib turamanda bir 70% nolish bo'lsa, keyin urishib beramanda. Aka, zaif erkak bo'lmasangizchi, hayotdan nolib yurmasangizchi, siz больницада anu shlanka orqali bavul qilmayapsiz-ku yoki apparat orqali nafas olmayapsiz-ku. Namchi shikoyat qilasiz hayotdan deb urishib beramanda. Lekin xafa bo'lmaydi. Chunki men bilan iymonlashamani telefonlashgan-ku. Aytadiki, "To'g'ri aytdingiz, mana shuni men yo'qotishim kerak ekan" deydi. Mard odamda, shuni men yo'qotishim kerak ekan deydi. Keyingi qo'ng'iroq qilganlarda, telefon qilganlarda uje faqat bizni hayot to'g'risida, din to'g'risida, kelajak to'g'risida, shaxsiy rivojlanish to'g'risida va hech qachon hayotdan nolmaymiz. Tanqid boshqa, nolish boshqa. Nolish bu o'zini hayotidan shikoyat qilish. Bu Allohga osiy bo'lish. Sababi siz nafas olyapsiz, ko'zingiz ko'ryapti, quloqingiz eshityapti, apparat orqali eshitmayapti, ko'zingiz apparat orqali ko'rmayapti. Ertalab nonushta qildingiz, o'zingiz turdingiz, namozlaringizni o'qiyapsiz. Bu shikoyat qilish mumkin emas hayotdan. Qachonki siz hech qachon shikoyat qilish mumkin emas ekan. Hattoki o'lim to'shagida yotgan bo'lsangiz ham aytishingiz kerak. Alhamdulillah, yo Robbim, seni huzuringga ketyapman, meni kechir gunohlarimni deb. Unda ham shikoyat qilishga haqqingiz yo'q ekan. Eng ablah odam bu dunyoda namozlarni o'qimaydigan odam eng ablah odam. Chunki uni Alloh tashab qo'ygan va hech kimga kerak emas. U dunyoda ham kerak emas, bu dunyoda ham Alloh tashab qo'ygan. Bu eng badbaxt odam. Qanaqa holatda bo'lishidan qat'iy nazar. Eng baxtli odam, eng irodasi kuchli odam, eng pozitiv odam bu hayotdan shikoyat qilmaydigan odam. Ya'ni o'zini hayotidan shikoyat qilmaydi. Tanqid qilishi mumkin. Davlatda umar tashlashyapti, prezident apparatidagilar hammasi poraxo'r. Bu boshqa narsa. Bu shikoyatga kirmaydi. Bu tanqidga kiradi. Shaxsiy hayotidan nolish, men kambag'alman, men zaifman, meni ishlarim yurmaydi, men undoqman, men bundoqman deyish bu Allohga osiy bo'lish, yaxshi ish emas. Dardingiz bormi? Allohga ayting kechasi turib. Lekin xotiningizga, do'stingizga, jamoaga, siz yangi tanishgan jamoaga shaxsiy hayotingizdan shikoyat qilmang. Yana davom etamiz.